O'zgidromet shoshilinch ogohlantirish bilan chiqdi. Assalomu alaykum qadrli tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, videomiz keng tarqalish uchun video ostida like tugmasini bosishni hamda obuna bo'lishni unutmang. O'zgidromet 10-fevral seshanba kuni uchun navbatdagi prognozini e'lon qildi. Unga ko'ra, mamlakatning aksariyat hududlarida havo beqarorlashib, ayrim joylarda yomg'ir yog'ishi kutilmoqda. Ba'zi mintaqa va vodiylarda tuman tushishi ehtimoli bor. Shamol esa bir qator viloyatlarda tezligini oshirib, ayrim nuqtalarda ancha kuchayishi mumkin. Toshkent shahrida havo o'zgaruvchan bo'ladi. Vaqti bilan yomg'ir kuzatiladi. Shamol g'arbdan 3-8 metr/sekund tezlikda esadi. Ayrim paytlarda 12-14 metr/sekundgacha kuchayishi mumkin. Harorat kechasi 8-10 daraja iliq, kunduzi 14-16 daraja iliq bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasida havo o'zgaruvchan bo'ladi. Ba'zi joylarda yog'ingarchilik, yomg'ir, qor bo'ladi. Tuman tushishi mumkin. Shamol g'arbdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. 13-18 metr/sekundgacha kuchayishi mumkin. Harorat kechasi 2 daraja sovuq, 3 daraja iliq, kunduzi 2-7 daraja iliq bo'ladi. Xorazm viloyati havo barqaror. Ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi, tuman tushadi. Shamol g'arbdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 0-5 daraja iliq, kunduzi 8-13 daraja iliq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. Ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi, tuman tushishi mumkin. Shamol g'arbdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Ba'zi joylarda 13-18 metr/sekundgacha kuchayadi. Ayrim hududlarda ba'zida 20-23 metr/sekundgacha kuchayishi ehtimoli bor. Harorat kechasi 5-10 daraja iliq, kunduzi 12-17 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Sirdaryo, Jizzax va Samarqand viloyatlarida bu hududlarda ham havo beqaror. Ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi, tuman tushishi mumkin. Shamol g'arbdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Ba'zi joylarda 13-18 metr/sekundgacha, ayrim joylarda 20-23 metr/sekundgacha kuchayishi mumkin. Harorat kechasi 5-10 daraja iliq, kunduzi 12-17 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida janubda havo o'zgaruvchan bo'ladi. Ba'zi joylarda yomg'ir, tuman ehtimoli bor. Shamol g'arbdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Ayrim joylarda 13-18 metr/sekundgacha, ba'zan 20-23 metr/sekundgacha kuchayishi mumkin. Harorat kechasi 7-12 daraja iliq, kunduzi 14-19 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida vodiyda havo o'zgaruvchan bo'ladi. Kechasi va ertalab ayrim joylarda biroz yomg'ir yog'ishi mumkin. Ba'zi nuqtalarda tuman tushadi. Shamol sharqdan 5-10 metr/sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 2-7 daraja iliq, kunduzi 10-15 daraja iliq bo'ladi. Tog'oldi va tog'li hududlarda bu yerda havo yanada injiqroq, vaqti bilan yog'ingarchilik, yomg'ir, qor kuzatiladi. Ayrim joylarda kuchli bo'lishi mumkin. Tuman tushishi ehtimoli bor. Shamol g'arbdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Ba'zi joylarda 13-18 metr/sekundgacha kuchayishi mumkin. Harorat kechasi 2 daraja sovuq, 3 daraja iliq, kunduzi 2-7 daraja iliq bo'ladi. Qadrli tomoshabin, sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shundan iborat edi. Shu va shu kabi xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun video ostida like tugmasini bosishni hamda obuna bo'lishni unutmang.